Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz vatandoshlar. Siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar, biz bir nuqtada uchrasharmiz. Bu kaminaning streamlari va ayni paytda Facebook Live azizlar va bugun trio stream bo'ladi. Ulardan biri allaqachon yetib keldi. Chunki biz tezroq suhbatlashib, tezroq javob beramiz bu suhbatdoshimizga. Boshqa suratga olishlarga ham ulgurish kerak. Alixan azizlar o'zbek kinosida o'z o'rnini topishga intilayotgan, balkim topganda bugun bunga biz amin bo'lamiz savol-javob davomida. Alixan, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Rahmat. O'z yaxshimiz. Qalib o'tyapti jaziramada kunlaringiz. Endi kun issiq-ku endi, lekin yaxshi bo'lyapti, xudoga shukr. Bizda o'z syomkada ili umuman issiqda olinadi, ili umuman sovuqda olinadi. O'shanga hozir endi sekin-sekin. Bo'yningizdagi mana shu narsa issiqda xalaqit bermaydimi? Yo, endi issiqda xalaqit bermaydi, chunki qatga bormasa u konditsioner birinchidan, ikkinchidan kumush bu taqsa yaxshi deyishadi. Bilmayman endi, men eshitdim, men o'zimga yoqdim. Nima deydi? Bu ham qanaqadir stilga kiradi, avvalambor. Ikkinchidan qanaqadir ichida agarda mabodo kasalliklarmi nimadir bo'lsa, kumush o'ziga tortadi degan narsani eshitganimdan keyin shu gap rost ekan. Nahoch narsaga ishonib boshladim. Bilmadim. Endi endi har xil narsalar bor. Endi men buni 2-3 ta odamdan eshitganimdan keyin shu kumush taqib yurishga. Birinchidan bu avvalambor nima deydi, mening stilim deydi-ku. Sizning uslubingiz. To'g'ri. Boshingizda kepkani qanday izohlaysiz? Boshimdagi kepkani yozuviga qarab tanlaganmisiz? Yo'q, hech qachon yozuviga qarab tanlamayman. Endi agarda kiyimga keladigan bo'lsa, men mana shunaqa yengil i o'rtacha mana shunaqa kiyinish yoqtiraman. Endi aytmoqchi bo'yotganim, kostyum shimli ham kiyib kelsam bo'lardi, no mani stilim emas, kostyum shim faqat super dry deb yozilgan, adashmasam. Super dry ekanmi? Hatto yozuviga ham qaramagansiz. Yo'q, qaraganman, просто esimda yo'q edi. Super dry degani juda ham quruq degan ma'noni bildiradi ingliz tilida. Quruq degani maqtanchoq quruq emas, ya'ni tushundingizmi? Quruq qanaqa tushuntirsa bo'ladi? Quruq. Qop-quruq. To'ppa-to'g'ri. Tushunarli. Alixan, demak, ko'pchilikka tanishga ulgurdingiz, lekin ko'pchilik hali tanimaydi. Shunaqa bo'lsa kerak. Endi iloji boricha qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Kinoda qay darajada omadliman deb o'ylaysiz o'zbek kinosida? To'g'risini aytsam, o'zbek kinosida juda ham omadliman deb o'ylayman, chunki yil boshlanishidan уже 5 ta kinoda rasm suratga tushyapman, to'g'risini aytsam. Bosh rol. Har xil rollarda. Ikkitasida bosh rolda ekan, 3-tasida ikkinchi darajali, ya'ni nima deydi? Отрицательный герой deydi-ku, har doim baribir bilasiz, ha, ijobiy rolda bosh rollarimizda kimdir bo'ladi. Endi uni ham ochib beradigan o'zi salbiy qahramon. Agarda salbiy qahramon bo'lmasa yoki yaxshi bo'lmasa, ijobiy qahramonni ham roli ochilmaydi. Kichkina ijobiy rollar taklif qilishadimiz ki. Juda ham kamdan kam, chunki bilmadim nimaga hamma mana salbiy ishingiz. Ko'plar meni salbiy, vaholanki hayotda juda ham xushchaqchaq yaxshi odamman, o'zingiz bilasiz, necha marta ko'rishganmiz, lekin kino sohasida juda ham salbiy rollarni menga taklif qilishadi. Endi to'g'risini aytganda, o'zi salbiy rolni o'ynash yoqadi desam ham bo'ladi. Salbiy rollar o'zingizga yoqadi. Da, shunaqa desa ham bo'ladi. Endi hozir 2 ta kinoda mana agarda Timur filmiga keladigan bo'lsa, Timur filmida ijobiy qahramonni o'ynadim. Endi 24 avgustda Xudo xolasa premyera bo'lsa, 25-dan yurtimiz hamma barcha kinoteatrlarda ketadi. Endi unga muxlislarimiz baho berishligi mumkin. Shunday Sarbon Arabov so'ramoqda Insta Live orqali. Assalomu alaykum. Alixan aka, Amerikada necha yil yashagansiz? 8 yilcha desam ham bo'ladi. 8 yil nima ish qildingiz? 8 yil har xil, men boshida o'qishga borganman, keyin o'qishdan keyin bu yerda rejissyorimiz telefon qilyapti. Maylimi, anaqa olsam? Javob bering, axir bugun trio. Ha. Alo, Nodir aka. Live azizlar. Ha. Live azizlar, bugungi suhbatdoshlarimiz, demak, eslatib o'taman, Timur film ijodkorlari. Nodir Mo'minov. Qozog'iston tomonidan kelgan bo'lsangiz, hozir Moyka qayoq tomoningizda turibdi hozir. Alixan ketadigan. Alixan. Ha, значит, bilasizmi, studentlar yotadigan joyini nima deydi? O'ng qo'lingizda chiqadi-yu, baland binochi. Obshizhitsiya, Ha.
o'sha abjiyetga yetmasdan chap qo'lda. O'sha abjiyetga ham perekroskasida turgan bo'lsangiz, mo'yki tomonga o'tmaysiz, bu yoqda chap qo'lda. Bugun suhbatdoshlarimiz bu film haqida bizga batafsil gapirib beradi umuman. Kino haqida yana gaplashamiz, ijod haqida. Chapga yurasiz. Menimcha hozir Nodirga 1 sekund, biz o'sha intervyuni boshlab yuborganmizda, hozir kino haftasi, kino haftaligi desak ham. Biz ofitsiant hozir, ofitsiantga beramiz. Mana kecham demak kecha top kelinglar Nodir aka, men mana live'da o'tiribman hozir. Odamlar ko'rib o'tiribdi. O'zbek kino milliy agentligining sobiq rahbari. Xo'p, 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 xo'p. Temur ijodkorlar bilan ertaga yana bitta demak kino shahar masalalarini davom etamiz. Ha, Amerika bo'yicha savolmidi, nima edi? 8 yilcha yashadim. 8 yilcha yashadim. Endi to'g'risini aytganda, boshida til o'rganishga borib, tilni o'rganib, keyin biznes ekonomika bo'yicha o'sha yerda nima deydi, davlatning tenderidan qanaqadir yutib olib, 2 yil tekin o'qish bo'lib qoldi. Xullas, o'tdi, chunki bilasiz-ku, hamma o'qishlar pulli. O'sha o'qishga kirib, o'sha o'qib, ishlab yurganda endi qanaqadir mana shu aktyorli yoqarmidi desam ham bo'ladi. O'sha o'qishni bitirganimdan keyin bitta o'rtog'im bilan telefon qilganda, gapiraveraymi biz anaqadamizmi? Yo'q. Biz jonli. Xullas, men bitta o'rtog'im bilan gaplashganimda, agarda dedi, kinoga tushmoqchi bo'lsang dedi, sen Los Angelesga, ya'ni Gollywoodga kelishing kerak dedi. Shunaqa qilib ko'chib borib, u yoqda boshlab, keyin Toshkentga kelganda davom ettirishga to'g'ri keldi. Nimani boshladingiz Hollywoodda? Yo'qda endi nimani boshladim degan taqdirimda ham Toshkentda ham menimcha hamma yo'qda masofkadan boshlanadi. Misol uchun Gollywoodda konkurentsiya juda kuchliligidan, misol uchun o'tdi, u yuz tanlash juda ham anaqa. O'ziga yarasha qiyinchiligi bor demoqchiman. Shunda har xil masofkalarda o'ynab yurib, bir 15 tacha desam yolg'on bo'lmaydi, epizodik rollarda o'tdi ham o'ynash nasib qildi. Keyin kelgandan keyin Toshkentda birinchi filmim Sotqin bo'ldi, adashmasam. Sotqin filmi birinchi filmingiz bo'ldi, qarang. Undan keyin nechta filmda suratga tushdingiz? Sotqindan keyin hozir bir jami 15 tacha hozir. Facebook sirim orqali Habibim so'ramoqda, qaysi kinodagi o'ynagan rolingiz o'zingizga yoqdi? Qaysi filmda demoqchi bo'ldi? To'g'risini aytganda, menga hamma filmda o'ynagan rollarim menga juda ham yoqadi, lekin buni nimaga solishtirish mumkinki, bu yerda nafaqat menga, men rolimni juda ham yaxshi o'ynab berishim mumkin yoki menga yoqishi mumkin, lekin baribir rollar hammasi anaqadan, bilasiz-ku, qanaqa kameraga kino olinyapti, qanaqa rejissyor, filmni budjeti qanaqa, hammasiga baribir tegishli bu yerda. Hamma narsa, hammasi bir xil o'tolmaydi demoqchiman. Hammasi bir xil ketmaydi. Davom etamiz. Hozir, hozir. Bu yoqqa kelyapman aka, bir sekund, muxlislar. Mashina Nodir aka tushuntirib yuboring aka, iltimos. Men prosta anaqada o'tiribman, intervyuda o'tiribman. Sajanim so'ramoqda, Amerikada yashab yurgan. Telefon sizda turursin keyin. Fitness bilan shug'ullanarmidingiz? Sajanim so'radi. Fitness bilan Amerikada shug'ullanardim, конечно. Bu yerda ham Toshkentda ham shug'ullanib yurardim. Endi u yoqqa borgandan keyin bo'li intensivni ani o'tdi, juda ham ko'p shug'ullanadigan joylar bor, o'shanga qarab o'tdi qiziqib, o'tdi ham shug'ullanardi. Bu yerda ham hozir ham albatta. Endi har doim ani jangari rollarni o'ynaydigan aktyor bo'lganingizdan keyin obязательно formada turish kerak, nima deydi endi. Bo'lmasa ertaga semirib, qorinli qo'yib, ani u qorbobo bo'lib qolsam, menimcha rollarimga mos kelmasligi ham mumkin. O'shaning uchun dieta, fitness bu obязательно. Siz turasizmi? Albatta, agarda o'zimni rolimga taalluqli bo'lsa, ani kaskadyor sifatida boshqa kinoda o'ynab bermaganman, chunki unaqa darajada meni unaqa ham praktikam ham yo'q deb o'ylayman, lekin agarda o'zim o'ynaydigan rolimda yuguradigan, sakraydigan, urushadigan yoki ot chopadigan joylari bo'lsa, har doim o'zim o'ynashga harakat qilaman, kaskadyorsiz o'zim qilishga harakat qilaman. Jamik Sultan yozmoqda, Insta Life orqali kredit olib to'lamasdan ketib qolganingiz rostmi Amerikadan? Yo'q, qayerdan chiqqan gap ekan bu, tushunmadim. Jamik Sultan so'ramoqda. Jamik Sultan, yo'q, albatta yo'q. Bu narsani birinchi marta eshitib turibman, bilmayman, lekin kim aytganini buni. Bo'lishi ham mumkin. Yo'q, birinchi marta eshitib turibman buni. Oldin buni savol eshitmagan edim. Prosta hayron qildi bu Jamik Sultan deb aytganingiz. Saviya jihatdan qaysi kino kuchliroq deb o'ylaysiz? Umarovich so'radi. Saviya jihatdan endi men o'ylaymanki, bugungi kunda o'zi bu yil juda ham ko'p kinolar chiqyapti, xudo xolasa, lekin
lekin Baron filmi, Sotqan filmi, nima deydi, qanaqadir o'zbek filmida qanaqa o'zgarishlardan biri bo'ldi deb. Ani ham bu yerga tezlashamiz, sizning ham vaqtingiz oz. To'g'ri-to'g'ri boshlayman, ketishim kerak. Kim bu kishi degan savolga qanday javob beradi? Sarvinov so'radi. Nima degandi? Men tushunmadim savollarni. Sizga kimsiz deganda odatda qanday javob berasiz? Siz deganda ben aktyorman deyishim mumkin, tadbirkorman deyishim mumkin. Qanday tanishtirasiz o'zingizni? Qaysi aktyor bo'lishingizni? Endi to'g'risini aytganda, men hech qatta hech kim bilan tanishganimda, men aktyorman, meni taniysizmi, men qanaqa rolda o'ynayman demayman. Lekin odamlarni o'zi tanishsa, siz falon kinoda ko'ruvdik desa, suhbatda davom ettirishim mumkin film jihatidan. Lekin u odam meni, chunki men hamma meni taniydi yoki hamma o'zbek film ko'radi deb o'ylamayman. O'shaning uchun agarda odam meni tanimasa, men oddiygona suhbatda olib borishim mumkin, chunki siz uchun ideal aktyor qanday va kim deb o'ylaysiz demoqda Fayzulla Facebook stream orqali. Ideal aktyor. Endi ideal aktyor qanaqa, misol uchun o'sha berilgan rolini juda ham nima deydi, a'lo darajada o'ynab bergan. Bormi siz uchun ideal aktyor? O, juda ham ko'p, agar deydigan bo'lsam. O'zbeklardanmi yo'q dunyo bo'ylabmi, misol uchun agar amerikanski kinoga keladigan bo'lsa, Denzel Washington, Al Pacino, Robert De Niro zo'r o'ynaydi, Jon Travolta zo'r o'ynaydi. O'zbekistonning o'zbek kinoga keladigan bo'lsa, Ulug'bek Qodirov, Umid Iskandarov do'stlarim. Tushunarli. Assalomu alaykum. Jasorat ko'rsatuvingizni ko'p kuzataman. Taniqli shou biznes vakillari chap qo'lda suv ichishadi. Aka ham shular qatorida ekan. Taomni o'ng qo'lda iste'mol qilgan yaxshi degan fikrni yozdi Shamsiddan. Bunga e'tibor berasizmi? Yo'q, men bunga e'tibor berishim mumkin. Chunki hozir men o'yladimki, xayolimda agarda stakan ro'paramda tursa, kamera qanaqa rakursda turganini bilmayman, yuzimni to'sib qo'yishi mumkin. Ya'ni xunuk ko'rinishi mumkin deb men chapga olgan holatda ichyotdim. Lekin gapingizda jon bor, o'ng qo'lda ichgan yaxshi hamma narsa. Tushunarli. Farruh Soyevga qanday yaqinligingiz bor dedi sohibjon? Farruh Soyev bilan qanaqa juda ham yaqin o'rtoq edi. Endi hozircha kinoni tashadi. Endi bir oldin ancha muncha tez-tez ko'rishib turardi. Endi kino sohasini tashagandan keyin ancha nima deydi, undan keyin ko'rishmadim desam ham bo'ladi lekin. Alixon asli qayerliksiz? Nik so'ramoqda. Toshkentni g'irt eski shaharda tug'ilgan bolaman. Nozimaxon, nega bu inson doim bir xil obrazda? Endi Nozimaxon sizga javob beradigan bo'lsam, agarda men xohlardimki har xil obrazda bo'lishi, lekin menga rejissyorlar chaqirganda yoki yonimga kelishganda nima deydi, o'sha rollarim o'sha tanlangan bo'ladi-da, ya'ni ko'proq salbiy rol o'sha salbiy qahramonga tanlangan bo'ladi. Men xohlardim har xil rollarda o'ynashni. Umuman har xil. Lekin demak, nima taklif qilsa shuni bajaramiz. Shunaqa, ha, shunaqa. Tushunarli. Sumerki filmida Brad ko'rinmagan ku demoqdasiz. Sumirki filmida Amerikaga borganimda o'sha yerda u payt sochlarim uzun edi, soch o'stirib yurardim. Indeyslarni qanaqadir o'sha toifadagi qanaqadir indeyslarni nima deydi, ani masovka, ani o'rmonlarda yuradigan joy bor edi. 3 kun u filmda ishlaganman. Ya'ni 3 kun voucher olib o'shanda SAG-ga a'zo bo'lganman. Endi uni Amerikada bo'lganlar tushunish mumkin, ya'ni Actors Union. Lekin o'zim qidirib ko'rmaganman. Usumirkini 3 tami 4 ta chasti bo'lsa, menimcha 2-chi chasini qatidadir. Lekin bu savolda ko'p ichida ko'ringan bo'lishingiz mumkin. Shu, men hech qachon ban. Endi agarda u kishimizni главный rolda degan bo'lsa, hech qachon men bunaqani aytmaganman. Chunki Amerikada, ya'ni Gollivudda главный rolda o'ynashingiz uchun o'tda tug'ilib o'sib, mingta narsa qilishingiz kerak. O'tda bir 15 taga yaqin nima deydi, epizodik rollarda o'ynaganman har xil kinoda. Men maqsadimda ota-onangiz uchun nima qildingiz hayot davomida? Ota-onam Xudoga ming qatla shukr, hali ham hayot, birga yashaymiz. Endi nimalar qilganimni menimcha hammaga maqtanib yoki ta'riflashim menimcha shart emas. Главныйсы ота-онам bilan birga yashayman, yaxshi ko'raman va baxtimga sog' bo'lishsin, ularni ham baxtiga men sog' bo'lay. Sog' bo'lishsin. Fayzulla so'ramoqda, Azamat Ahror haqida fikringiz, yaxshi do'st yoki yaxshi aktyor? Unisi ham, unisi ham. Deb hisoblaysiz. Ha, yaxshi aktyor, yaxshi do'st. Salom ijodlarga, omad, to'polonchi bola demoqda Jamshid Uchiyev. Jamshid Uchiyev Amerikadagi ukalarimizdan bittasi, u ham xonanda o'zizani. Salom Jamshid Uchiyevga, bilmayman hozir Amerikadami, Toshkentdami. Instalife orqali so'rashmoqda, aktyor semirib ketish kerak emas, parhez qilasizmi, sport bilan shug'ullanasizmi? Sport, ya'ni hozir yana bir filmga katta tayyorgarchilik bo'yapti, o'shanga 7 kun, haftasiga 7 kun sport bilan shug'ullanyapman va har kuni parhezdaman. Tushunarli.
Brooklyn'dan sizge Nikoş salam yollamakta. Chinobodning Andijondan salam. Chinobodning salam. Hammaga salam. Demak, Alixan Turk seriallarining o'zbekcha variantini suratga olish niyatingiz bormi dedi Qosimov. Turk seriallarining o'zbekcha variantini hozir endi xudo xolasa mana oldin misol uchun Ghost filmga bir 3-tami 4-taga ajratilardi, bu yil 20-taga ajratildi. Ya'ni men o'ylaymanki, prezidentimizga ming rahmat, bu ham qanaqadir rivojlanish bo'ldi deb o'ylayman. Endi kinoni chiqqanda biz hamma kinoni maqtashimiz mumkin, lekin muxlislarimizga ko'rib bo'lishgandan keyin unga baho berishadi. Ya'ni siz aytayotgan qanaqa anu Polat Alandar, ya'ni anu turk anu mafiya filmlari xudo xolasa tez kunlarda bizda ham boshlanib qoladigan umiddaman. Planda bor. Fazil so'ramoq, aka ko'p kitob o'qiysiz men, nazm yoki nasr? Voy, nazm yoki nasr men tushunmay qoldim azizim. She'riy kitoblar ko'p o'qiysizmi yoki badiiy kitoblar? Badiiy kitoblar ko'p. Masalan, voy, masalani ayta olmayman, chunki to'g'risini aytsam, bitta kino, bitta kitob boshidan oxirigacha o'qimaganman, lekin ko'pincha internetdan skashat qilib, agarda bo'sh o'tirganimda prosta anu nima deydi, harflardan ko'z chiqib ketmasligi uchun o'qiyman, lekin anu ma'nosini anglab boshidan oxirigacha to'g'risini aytaman, qilishim kerak o'zi bu aktyor sifatida juda ham kerakli narsa, lekin oxirgi kunda men faqat aktyor emasman, boshqa qiladigan ishlarim ham bor, yarmim tadbirkor, o'shanga bu yerda oila, bola chaqa, hamma narsa bilan ming afsuski kitob juda ko'p o'qishga vaqtim yo'q. Tushunarli. Men Turkmenistondanman demoqda Saidbayev. Sizga savolim, o'zbek aktyorlaridan kim eng yaxshisi? Endi menimcha hamma o'zini eng yaxshi deb o'ylaydi, lekin agarda o'zimni aytmaydigan holatda bo'lsa, Ulug'bek Qodirov, Umid Iskandarov, ko'plari juda ham yaxshi, Azamat Ahrorov. Men ko'plarni gapirib o'tishim mumkin, lekin eng yaxshisi deb bittasini tanlay olmayman, chunki men har doim ularning ichida yuraman, kimnidir xafa qilib qo'yishim mumkin. Uylanganmisiz, oilangiz bormi? Uylanganman, oilam bor, bir qiz, bir o'g'lim bor, qizim yaqinda 3 yoshga to'ldi, o'g'lim 1 yosh va 2 oylik. Ikkita farzandim bor. Men aktyor bo'lishni xohlayman, maslahat berasizmi deydi Arisha. Nima maslahat berasiz? Maslahatim sizga shuki, agarda bizda kastinglar qanaqa, masalan Facebook, Instagram, ya'ni sotsial tarmoqlarda kastinglar e'lon qilinadi, shu kastinglarda albatta qatnashing, agarda talantingiz bo'lsa, xohishingiz bo'lsa, albatta buning uchun 4 yil teatralnini o'qib bitirishingiz yoki birinchi teatralniga kirib uni bitirib keyin aktyor bo'lishingiz shart emas deb o'ylayman. Chunki men unaqa institutni o'zim o'qimaganman, chunki meni ichimda bor edi, ichimdan shu narsani xohlagandim. Mana xudoga ming qatlar shukr, misol uchun ancha muncha kinolarda ishtirok etib yomon emas. Demak, trio stream deb sizlarga va'da bergan edik. Ikkita mehmonimiz ham yetib keldi. Hozir Alixanni qo'yib boramiz, undan keyin ular bilan boshlaymiz. Timur kinosida qiynalmadingizmi? Timur filmida. Timur filmi ekiladigan bo'lsa, juda ham qiynalmadim, chunki Nodir Mo'minov, postanovkachi rejissyor va Ayib Shohibiddinov, ustoz rejissyor, hammamiz birgalikda ishladik, chunki endi men hech qachon ayta olmaymanki, kino qiyinchiliksiz bo'lmaydi deb ayta olmayman. Hamma kinoni o'ziga yarasha ikir-chikirlari, qiyinchiliklari bo'ladi, lekin aytadi-yu, anu kino tugagandan keyin hamma anu charchovlaringiz chiqib ketadi. Menimcha xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ldi. Endi voy yetib o'tganimdek, hamma kinoni biz maqtavurishimiz mumkin, lekin muxlislar ko'rgandan keyin unga o'zingizlar baho berasizlar. 25-avgust. Nega jaha yozmoqda? Bezorlar rolini juda zo'r o'ynaydi shu aktyor demoqda. Omad sizga tilaydi. Rahmat, rahmat jaha. Привет из Ростова. Алихан, поздравляю вас с прошедшим днём рождения. Рахмат, хоттепно, рахмат. Лучшего. Удачи во всём. Спасибо огромное. Малика. Demak, tatuirovkalaringizning ma'nosini tushuntirib bering dedi. Tatuirovkalar ma'nosini tushuntiradigan bo'lsa, juda ham ko'p vaqt o'tadi, lekin tatuirovkani men qilganimda Amerikada yosh bola bo'lib o'qib yurardim. Afsuski, bu yerga kelganimdan keyin ozgina ongim rivojlangandan keyin nima deydi, ozgina afsusdaman, chunki alhamdulillah musulmon o'g'liman, juma namozlariga chiqib turaman, xudo xolasa. Aytmoqchi bo'layotgan narsam, tatuirovkadan afsusdaman, lekin o'chirg'ichda o'chirib tashlab bo'lmaydi, lekin mana shu kelajakda o'chirish niyatim bor. Xudo xolasa. Koreyadan sizga Rustamjon salom yo'llamoqda. Alixon, faqat to'g'risini ayting, xafa bo'lish yo'q ko'rsatuvga kelishilganmidi yo Rustam ham kutmagan edingizmi? To'g'risini aytadigan bo'lsa, ozgina chetini bilib qoluvdim.
чтобы тарсак хисоб қолмаслиги учун, лекин актёрский киими ишлатиб энди ойна беришга тўғри келди. Шохрух Салом фиёзмоқда, Американи Пенсилвания штатдан салом. Салом. Ўзингизни қай даражада актёрман деб биласиз? Ҳаётда афсоналарга иш қилганмисиз? Endi menimcha o'ylaymanki, hayotda hamma afsuslanadigan ish qilib chiqadi, chunki beayb parvardigorni o'zi deyishadi, hammamizni aybimiz bor, lekin o'zimni juda ham yaxshi aktyor deb o'ylayman, lekin vaholanki kimlagadir yoqishim, kimlagadir yoqmasligim mumkin, bu baho berish sizlardan, o'ynash bu bizdan. Tushunarli. Yahyo Daniyar sizni tabriklamoqda. O, assalomu alaykum. Yaxshimisiz Daniyar aka? O'zbek taomlarida qaysi taomni sevasiz? O'zbek taomlaridan hech qachon men shu oshga to'yolmaymanda, chunki Amerikada yurganimizda faqat osh bilan non yopgan nonni odam juda ham sog'inardi, chunki har kuni osh yesam ham mazza qilaveraman. Sizga Qozog'istondan kelgan salom. Salom, hammaga salom. O'zingizni yaxshi aktyorman, ustasiman o'zishimni. Deb o'ylaysizmi janob aka? Endi men har doim boy aytib o'tganimdek, men har doim o'zimni rolimni yaxshi darajada o'ynashga harakat qilaman, lekin bitta mandan bu narsa zavis qilmaydi ruschada aytganda. Bu narsa kameradan, operatordan, rejissyordan, hamma narsadan. Men bu yerda misol uchun zo'r o'ynab bersam, agarda rejissyorni kasbi unaqa yaxshi bo'lmasa, meni boshqacha ko'rsatib qo'yishi mumkin. Bu yerda nafaqat aktyordan, bu yerda kollektivdan zavis qiladi, kino qanaqa chiqishi, ir rollar qanaqa ko'rinishi. Gulasan so'ramoqda, Temur filmiga taxminan qancha mablag' ketdi, sir tutmang. Endi menimcha bu haqida rejissyor javob beradi. Endi приблизительно 2 milliard deb hisoblanyapti. Yonimda rejissyor Nodir Mo'minov o'tiribdi-lar. Hozir o'zingizlar savollaringizni live orqali berishingiz mumkin. Qo'llarini ikki qildilar, menimcha 2 milliard deb tushundim o'shani. Balkim Viktor. O'zbekistonda Gollivud darajasidagi kino olish uchun, film olish uchun taxminan qancha byudjetli qancha byudjet kerak? Endi savolingizga men rahmat. Misol uchun o'zbek filmlarini ko'plar Gollivud filmiga teyishtiradi. Nima sizlar shunaqa olamaysizlar deydi. Agar men sizlarga aytadigan bo'lsam, Gollivudni bir oddiygina bir jangari filmiga kamida 50 million dollar mablag' ajratiladi. Agarda bizga 50 million dollar bersa, menimcha ko'cha tilida yorvorardi bor-ku. Bizani jangari filmlarga uzoq bilan 50 ming dollar ishlatilishi mumkin. Undan u yog'iga hozircha menimcha hech kim o'tayotgani yo'q. Lekin Gollivudda xuddi bizda olinadigan jangari filmga kamida buni internetda o'zingizlar poyst qilib ham ko'rishingiz mumkin. Filmni otini yozib 50 million dollar ketadi. Привет из Казахстана, удачи вам. Спасибо. Orzu armonlaringiz haqida gapiring. Orzu armonlarim nima? Kino, kinoni men juda ham sevamanki, chunki boy aytib o'tganimdek, meni yarmim qanaqadir tadbirkor, baribir har doim ikkinchi aktyor yarmim kinoga tortib ketaveradi. O'shaning uchun men o'ylardimki, kinolar bizda rivojlansin. Mana yana bir bor rahmat prezidentimizga, ko'p o'zbek filmlarida perestroykalar bo'yapti, eshitishim bo'yicha gastinsalar ham qurilayotganmish. Mashi kelajakda 1-2 yil ichida o'zbek kinosida juda ham katta o'zgarish bo'ladi deb uveriman, xudo xolasa. Qazarasibdan Xo'ja salom yo'llamoqda. Ota-onangizni Makka mukarramaga jo'natishingiz bormi? Kattakon rahmat savolingiz uchun, lekin mana shu narsani bu bilasiz, hamma gapiriladigan narsa emas, lekin ichimga tugib qo'yganman. Xudo xolasa, inshaalloh nasib qilsa, endi Alloh nasib qilsa, xudo xolasa shunaqa niyat bor. Baron 2 filmiga sizni ham taklif qilishdi. Baron 2 filmi bilan Rustam Sadiyev bilan gaplashganimizda albatta olinadi deganlar, sizsiz bo'lmaydi deganlar, lekin hali boshlangani yo'q, endi avgust oxirida boshlanadi degan gap chiqyapti, lekin hali birma-bir o'tirib, yo rolimni o'qib chiqib gaplashganim yo'q, lekin oddiy suhbatda shunaqa aytib o'tilgan. Gulasal yozmoqda 2 milliard 10 milliard bo'lib qaytsin, asosiysi uzoq. Loyim yetganingiz kelsa. Film bo'lsin. Xudo xolasa, rahmat Gulasal. Aktyorlarning tafakkuri boy bo'lish kerak, lekin bizning aktyorlar kitob o'qimaydi, Nozimaxon. Nozimaxon boya yana bitta shunaqa savol bo'luvdi, aytibmanku, aktyorlar uchun umuman daj hamma uchun kitob o'qish juda ham vajli, chunki bizda bu yerda oila, bolachaqa, tadbirkorlik, kino, syomkalar bilan, lekin to'g'risini aytaman, har doim kino, kitob o'qishga
vaqt yo'q. Boy aytib o'tganimda internetda anu Wi-Fi lada o'tirib qolamiz ay, o'shanda qanaqadir narsalarni o'qigim keladi, lekin bir kitobni sotib olib uyga qo'yib qo'yib o'qimaganman, to'g'risini aytaman. Sizning qo'lingizda bo'lganida kinoda qanday o'zgarish qilardingiz? Mana birinchidan mana qo'limda bo'lganda kinoda shunaqa o'zgarish qilardimki, misol uchun oddiy bir jangarimi yo kriminal film olinadigan bo'lsa, hech qanaqa ramka asosida olinmasin degan bo'lardim. Misol uchun real hayotda qanaqa bo'ladigan bo'lsa, o'shunaqa olinsin degan bo'lardim. Bu uje birinchi qanaqa qadar bu bo'ladi. Chunki bir xil joylarda ichadi, sigaret mumkin emas, aroq ichish mumkin emas, pichoq mumkin emas, ochish mumkin emas, qon ko'rsatish mumkin emas. Qanaqa qilib unaqada real hayotda bo'ladigan kriminal film ishlash mumkin? Unaqada faqat shu sevgi to'g'risida kino o'ynab yuraveringlar bo'lmasam. Boshqa iloji yo'q. O'shanga mana birinchi taklifim shunaqa bo'lardiki, o'sha qanaqa kino olinishidan qat'iy nazar, qanaqa janrda, o'sha real hayotda qanaqa bo'ladigan bo'lsa, o'shanga nima deydi? Dabro berishadi deydi-yu, ruxsat bo'lsa bo'ldi deydi. Menimcha o'zgarishda juda ham katta bo'ladi. Mirolim yozmoqda iste'dodingizga tan beraman, ammo Xontaxta bachkanan filmlardagi ijroingizni ko'rib, vaqtingiz va iste'dodingizni behuda sarflaganingizga achinaman. Rol tanlashda ahamiyatliroq bo'ling Andijondan, Mirolim. Xo'p, bu fikrlariga ham qo'shilaman, chunki boy aytganimda ana kimgadir yoqadi, kimgadir yoqmaydi. Endi to'g'risini aytganimda biz meni ham oldimga rolni taklif qilib kelishganda, ya'ni syomka jarayonida protsess qanaqa ketishini bilmayman. Misol uchun, ko'pincha birinchi rejissyorlar bilan ishlab qolaman. Misol uchun, mana Nodir Mo'minov ham birinchi kinosi, xudo xolisi menimcha yaxshi chiqdi deb o'ylayman. Ertaga oldimga Sardor yo Toshmat kelishi mumkin. Ularni ham men bilmayman deb. Bir xillarida yaxshi chiqadi, bir xillarida yomon chiqishi ham mumkin. Nozima xola so'ramoqda. Romantik rol taklif qilishda qaysi aktrisani mos deb o'ylaysiz o'zingizga? Endi men hozirgi ya'ni planlashtirilayotgan kinoda bitta kinoga hozir katta tayyorgarchilik ketyapti. Xudo xolisa yo Shahzoda Machonova yoki Yulduz Rajabova gaplashilish kerak bo'lsa. Qaysi birini o'zingizga mos deb bilasiz aktrisalar orasida? O'zimga mos deb men faqat uyimdagi ayolimni bilamanki, ya'ni xotinimni, lekin partner sifatida Yulduz Rajabova ko'proq men bu hozir bizni olmoqchi bo'yotgan, ya'ni drama joyiga kerak bo'ladi deb o'ylayman. Hali o'zimni xabari yo'q, lekin men prosta savolga javob beryapman. Ayub aka, siz nima deb o'ylaysiz? Kim mos? Birdaniga savol berdim. Tushunarli. Ali Xan aka, Temir odam filmida rol ijro etganmisiz? Железный человек ikkinchi chastida Mickey Rourke bilan shunaqa epizodim bor. Qayerda oldingiz bu ma'lumotni? Siz rol ijro etgansiz o'sha filmda? Albatta, menda telefonimda uni anaqalari ham bor, nima deydi, roliklari ham bor. Siz ko'rib qolgansiz, necha soniya ko'ringansiz? Necha soniyaligini bilmadim, o'sha epizodik rol shunaqa joyiki, Железный человек ikkinchi chastida Mickey Rourke, ya'ni eng katta salbiy qahramon Amerikaga borishidan oldin uni rus odami qilib olingan, ya'ni o'sha yerda esimda bor, 50-60 gradus issiqda Los-Anjelesda bilasizlar, qor yog'maydi hech qachon, har doim 50 gradusda turadi taxminan. O'sha yerda xuddi Moskvani g'irt sovuq shahri qilib dekoratsiyalar qurib, ya'ni o'z ko'zim bilan ko'rganman, ikkita kamazda qor olib kelib to'kib, prem Los-Anjelesda qoq issiq joyida o'sha Rossiyani nima deydi, atmosferasini qilib o'sha joyi olingan. Ya'ni men Mickey Rourke'ga shunaqa konvertda o'sha nima deydi, pasport, har o'tta Mongolian gangster deb yozilgan edi castingda. Как будто o'sha Mongolia tipajli qanaqadir bitta o'sha bad boylardan bo'ladi-yu, o'sha Mickey Rourke'ga dokumentlarini olib borib beradigan. To'g'risini aytsam, u juda ham kattaroq epizod edi, lekin men kinoni ko'rgandan keyin bir yarmini kesib tashlashibdi. Shunaqa joyi bor ediki, даже Mickey Rourke'ga shunday yoqasidan olib, azgina etishib qoladigan joyim bor edi. Endi men o'ylaymanki, mikrob ko'zi ko'rib qarasa, men bu o'zbek aktyori yoqamdan ushlagan joyini kesib tashlagan deganmi deb o'yladim. Lekin juda ham katta epizod edi bu. Yaguar filmidagi Kumari obrazidagi aktyor sizga o'xshaydi degan fikr. Voy, ming bor uzr, eslamadim Yaguar filmini. Aktyor bo'lmaganingizda dilroq so'ramoq. Aktyor bo'lmaganimda menimcha borib yana aktyor bo'lgan bo'lardim.
yıldızlı keserliğe kendi karıysa, siz ne cüdeyim kuşlu aktör de bulamadın inşallah. Ben de benim için yıldızlı keserliği yok da böyleyim ben, çünkü muhlislerim hem daim Facebook, Instagram tarmaklarda yazışadı ki, çünkü adamlarını, ne deydi, uzun vaxtını kit kızıp menge herkıl yazgenliğe, de ki hemmesi giyenmez, az kimdir hiç mümkün, ben size yüzlü yazgenme, cevap kaytarıma gansızdım, koldan kigençe adamla bile sohbet kuruşge, yani komentlige cevap verişge hareket kılama. Ko'plardan eshitaman shu yulduzlik kasalligiga chalinmagansiz deb. Samimiy bo'lishga harakat qilaman oddiy til bilan aytganda. Eshik orqasida do'stimizni kutib turishibdi sizga. Men ha, mana syomkam bor edi. Va azizlar biz yaqinda yana suhbatga chorlaymiz. Qolgan savollarga o'shanda javob beramiz. Albatta, albatta, ha, tez kunlarda xudo xolasa yana savol-javobda bo'lamiz. Rahmat sizlarga ham Facebook, Insta Live hammalarga kattakon rahmat. Jastir aka rahmat. Sog' bo'ling. Endigi navbat, demak, ikkita ijodkorga, azizlar. Ayub Shahobiddinov, Timur filmi. Timur filmi boshlatdi. 5 ming gaplashdi. Hamda, demak, rejissor. Bo'pti. Savolingiz bo'lsa, ana endi maza qilib berishingiz mumkin. Rejissor va rejissor. Sağ ol ele, sağ ol ele. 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 Yaşı bağlı kendimi. Demek ki azlar devam etmez. Sohbet dostlar bana izmeyiz, bırın ketendiydi. Demek ki biz de az yine pauza var. Bu andaki devam etmez yani. Yeni bir mertte selam var. Selam aleyküm. Biz bulan sohbetten buladı. Nodir Mo'minov hamda Ayub Shahobiddinov. Yoz qanday o'tmoqda? Juda soz. Issiq. Kanzani yotaylarda jon sog'lab yuribmiz. Nodir Mo'minovni, demak, endilikda biz rejissor sifatida taniymiz. Bundan buyog'iga. Nimaga aynan o'sha rejissorlikka qo'l urishga ishtiyoq paydo bo'ldi sizda? Nimaga? Doğrusu ne diyorum? Doğrusu şu senaryomuzu iPhone'a alıp geldiğimde iPhone ya ben buna bir kino almayayım ben. Ben kinolarımı görüyor musunuz deyişken de ben hemen kinoyu görüyorum ben. Şu yakış kinolar kinolarız başlı hemen yakış yakış festivallerde yakış yakış yollarda yakış burun o gen deb ana qilganda yo men buni kino olmayman deb turib o'geldi. Jangari janrida olmayman ma'nosida aytdim. Ssenariyligi yaxshi. Demak, jangari film sizning tabiatingizga xos emasmi yo umuman yomon ko'rasizmi? Bu endi har bir rejissyor o'zini nima deydi, hali ruhiyatiga mosroq narsaga ko'proq qiziqadi deb o'ylayman. O'shaning uchun menda baribir o'sha drama, hayotni o'rganish, odamlarni shu kuzatish, qanaqadir bir ichki bir ruhiy olam haqida ko'proq filmlar bo'lgani uchun birdaniga o'sha filmografiyada action, jangari film bo'lishini uncha xohlaganim yo'ki, uning uchun ham o'ziga yarasha bir ambitsiya kerak deb o'ylaymanda. U kimnidir ag'darib, portlatib, avariyalar qilib, butun kadringizda otishmalar ham bo'lib, boshqa ko'proq nima desa bo'ladi. Hozirgi zamonaviy klipmeykerski azgina bir dit bo'lish kerak deb o'ylayman. O'shaning uchun o'zimdan o'zim bu janrga o'tib ketishni xohlamadim. Shuning uchun yo'q dedim, lekin keyinchalik bularda baribir katta ishtiyoq bo'ldi shuni davom ettirishga. Azgina shu casting ishlari, boshqa narsalarni boshlashdi-da. Keyin uje to'laqonli o'shani homiyligini topib, o'sha baza topib, studiyada ish boshlangandan keyin shu badiiy rahbar sifatida ishlab bering deyishdi. Bu filmda baribir o'sha qanaqadir ruhiyatga bog'liqli joylari bor, o'sha dramalari bor. O'shalarida filmni asosiy nima deydi, o'sha ma'nosini chiqarib beradigan joylarda agar yordamim tegadigan bo'lsa, xursand bo'laman, ishlayman dedim. Bu nechinchi marotaba badiiy rahbarlik qilishingiz? Bu endi 3-4 ta filmda tushganman. Bu birinchisi emas. Hattoki o'sha Qozog'istonda творческий куратор deyiladi, u yerda badiiy rahbar deyilmaydi. Deyarli shu vazifa o'sha Shakin Aymanov nomidagi kishi nimada qozoq filmda va o'sha universitetda
ishlayotgan va o'qiyotgan student ishida bo'lganman. Eng katta rollari shu, endi ko'pchilik biladi, baribir shu sizga keluvdi intervyuga ham Farrux Soyibov birinchi ishida ham bo'lganman qalbim bo'lsa-da. Endi bularniki yanada kattaroq sadirjaniyali filmni bo'ylayman, chunki avvalgilari masalan Qozog'istonda baribir ko'proq ikkita yigit va qiz munosabatlariga qurilgan bo'lsa, Farrux Soyibovda o'sha o'g'ri yigitlik ichki kechinmalari bo'lsa, bu yerda o'sha yurt himoyasi, vatanparvarlik, ota va o'g'il o'shalarni orasidagi juda ko'plab bir ma'nolari bo'lgani uchun bu yerda nima deydi, ko'proq qanaqadir o'sha fikr bildirishga to'g'ri keldi deb o'ylayman. Keyin shu rejissyor o'zim bo'lib anaqa qilishga ham yana ba'zi bir sabablar ham bor. Men Hilol akaga borganman. Hilol aka, mana shu kinoni olaylik deb ssenariyni ko'tarib borganman. Keyin Dilmurod Musayevga borganman. Masayevga borganman. Mana shu 3-4 ta anaqalarga borganman. Xullas, rejissyorlarga vaholanki yaxshi ssenariy ekan, olamiz, faqat mablag' topgin. Keyin mablag' topganingizdan keyin men hozir vaqtim yo'q. Sal turib, uyib, azgina sabr qilgin. Birini oldiga borsangiz, men hozir mana bunaqa ish bilan bandman. Shunaqa qilib cho'zilib yuraverganimdan keyin o'sha Ayfon bilan gaplashib, badiiy rahbar qo'ygandan keyin Ayfon bilmaganlarni o'rgatasiz dedim-da, boshlab yubordik. Boshlab yubordinglar. Xurshid so'ramoqda Qolmuhammedov. Qo'rqmadingizmi bunday film olishga? Xurshidjon qo'rqmaganligimni biladi, yaxshi. Ozgina qo'rquv ham bo'ldi. O'sha boshida boshlaganimizda men birinchi sponsorimni uncha yaxshi bilmas edim. Shu yigit oxirgacha turib berolarmikan sponsorlik qilib, yetmay qolsa-chi deb ikkilanib yurardim. Yo'q, keyin mana Mirjamol akam o'sha hozirgi sponsorimiz Mirali kino kompaniyasi studiya rahbari o'sha birinchi suhbatimda yo'q, o'sha azgina birgalikda o'sha boshlagan narsamizni azgina teaser o'sha rolikini qilib olib kirib ko'rsatganimda bo'ldi, Nodir boshla kinoni dedi. Men u odamni hali menga ishonganini sezib o'sha bor qo'rquv hammasi yo'qoldi-da, shu kinoni boshladim. Keyin yonimizda yana direktorimiz bo'lgan Baxtiyorjon Fattohov degan yigitimiz. Bu ukam ham bor shu jonni Jabborga berib, bizlar bilan hamma yoqda birga bo'lib ishlab yurdi. Endi hozirgi kunda uni yana boshqa ishlari, boshqa bizneslari bor. Bo'lmasam u Baxtiyorni ham shu yerga taklif qilgan bo'lardim. Hozir ish ko'payib, u Turkiya, Tojikiston yo bu yoqda yuribdi, hech ko'risha olmayapmiz oxirgi paytda. Baxtiyorjon, agar ko'rib turgan bo'lsangiz, bir keling, bir ko'rishaylik. Janob Mo'minov, nima deb o'ylaysiz? Mana menga ishondi, deyapsiz, o'sha homiylarni. Lekin juda ko'pchilik homiylar bilan gaplashsak, dod deydi kinochilar aslida. Siz qanday qilib ularni ishonchiga munosib javob qaytarmoqchisiz? Chunki e'tibor berilgan bo'lsa, ko'p filmlar oxirgi paytda muvaffaqiyatsizlikka uchramoqda. Sababi shu filmda albatta kimdir homiylik qilaman desa, avvalambor ssenariyni o'qib ko'radi. Qanday bir haligi jonli deydimi, nima deydi, ssenariyni o'qib, o'shani tushunib yetib, keyin o'shanga ishona olsa, shu narsani ko'rgandan keyin bitta tasavvuriga keltira olsa, ishonishi mumkin-da. Keyin bu yerda hazillagan odam emas, yonimda o'tirgan odam. Bu odamni menga ishongani, bu kinoga shu bo'ldi, birga ishlaymiz, badiiy rahbar bo'lib ishlayman degan. Endi baribir bu katta risk bo'ldi, o'zi ishonchim, lekin ishonchim manbai nima bo'ldi desa, ssenariyni to'g'ri analiz qila olish qobiliyatlari mana shu yoqdi-da, chunki bu ham kimdir bu yo'nalishga, kimdir boshqa yo'nalishga ketib qolsa bo'lmasdi. O'shanda ko'pincha ish boshlanganda, masalan, ijodiy guruh har xil absurdiyani qilgan paytda menga ma'qul kelmagandek turgan narsalarni ozgina fikrlashib olaylik deganda, shuni to'g'ri analiz qilib berdilar. Demak, ertaga syomkada, masalan, faqatgina muammo balkim
qaysidir epizodlarni yanada badiylashtirish bo'yicha bo'lishi mumkinmi, lekin ichidagi ma'nosini to'g'ri yo'naltirish bo'yicha katta xato bo'lmasa kerak dedim. Keyin ssenariy muallifi bularning ayollari Gulbahor Mo'minova. Baribir bundoq qarasangiz shu ssenariy bo'yicha odamni tanisangiz bo'ladi. Biz ko'rishmagan bo'lsa ham o'sha payt boshida, lekin o'sha ichidagi hamma o'sha kolliziyalari, boshqa narsalari bor edi. Keyin o'yladim, baribir er xotin baribir qanaqadir nima deydi, eng ključevoy mag'zi bo'ladi-ku, shuning uchun kurashish kerak edi. Chunki bu badiiy rahbarlik ham o'zi oson ish emasdi, juda katta bir fortunaga bog'liq. Bu kimgadir ko'p ishonishingiz mumkin, aslida boshqacha narsa chiqib qolishi mumkin. O'sha birinchi navbatda ishonch ssenariy bo'yicha to'g'ri fikr yuritganlarida, keyin yonlarida yaxshi operator bo'lsa, men o'ylaymanki, bu ham vizualni ham ichidagi o'sha dramasi chiqadi deb o'ylayman. Hozir tomosha qilib turganlar o'ylashi mumkin, Nodirjon bor pulini tikib kinoga yirtir yamoq kiyimda kelgan. Afsus bu moda. Aziz. Xato tushunmanglar azizlar, mana shunday, mana qaray. Bu shu voyenniy film olganlarga shu elementli kiritish. Elementlar kiritilgan. Boshida yo'q edi, tanishganlarida oppoq kiyimda yurardi bular. Hozir harbiy kinochi bo'lib qolgan. Tushunarli. Jamshid Xolmirzayev so'ramoqda, Aybi Shahobiddinov kelajakda ovozsiz film olish niyatingiz bormi? 1920 yilga qaytamiz ammo. O'zi ovozsiz kino eng nima deydi, kinoni sirli bir valshibstvosi o'sha payt bo'lganda, endi mana Charlie Chaplin, Buster Keatonlar davrida so'zsiz qilish ham juda katta bir professiyani nimalarini talab qilgan deb o'ylaymanda. O'sha payt ozgina gapirib bersam, o'shani davri ko'p rejissyorlar haqiqatdan ovoz paydo bo'lganda juda kayfiyatlarga tushib ketib, hattoki bunga qarshi kurashish boshlashgan ekan. Nimaga desa, kino ovozsiz bo'lish kerak, ovoz o'ldiradi buni degan. Chunki bu vizual bir san'at va o'sha aynan dialoglar yo'qligida hamma narsani tushuntirib berish mana mana shu mahorati degan. Lekin baribir kino baribir o'z yo'lini topib ketdi, o'sha sintetik san'at. Bu yerda radio ham bor, jurnalizm, jurnalistika ham bor. Kerak bo'lsa o'sha teatru, adabiyotu hamma narsa qo'shilib ketdi-da. I tomoshabobligi ham qo'shilib ketdi. Lekin baribir o'sha talab deylik ovozsiz kinodagi hech bo'lmaganda epizodlarni qilish xohishi menda har doim bo'lganda. O'zi filmlarimda ham shunaqa joylari bor. Ma'lum bir momentdan keyin qanaqadir tomoshabin o'zi o'ylab xulosa qilib oladigan qanaqadir joylari bor. O'sha joyiga ko'proq urg'u beramiz. Endi to'liq lekin ovozsiz kinoni siz men ko'rishim mumkin, lekin buni ko'pchilik ko'rmasa kerak. Tushunarli. Ayb aka, haligacha Telba kabi film chiqmadi. Shunga o'xshagan film yana sizdan kutsak bo'ladimi yoki bu bitta film bo'lib qoladimi? Xurshidbek. Endi Telba filmini o'zi-ku bitta bo'lib qoladi, xudo xolasi. Menga juda ko'plab takliflar bo'lgan, Telba 2 ni olaylik deyishgan, boshqa degan, boshqa qahramonlarim o'lib ketdi desam, bir narsa qilamiz deyishgan. Hech bo'lmasa o'sha kinoni ruhiyatida, yo'q bo'lmasa shu filmni nomini bizaga bering deyishgan. Yo'q deganman, chunki baribir o'sha davrda shunaqa his qilganman shu filmni. Hozir masalan uni boshqacha his qilishim mumkin. O'shani davomini bir spekulyatsiya qilish niyatim yo'q, lekin shunaqa darajadagi deylik o'sha baribir endi ko'pchilik tan olgan, o'ylaymanki o'sha o'z davrini juda katta hiti bo'ldi deyishgan. 14-15 martalab ko'rganman shu filmingizni deyishadi. Agar shunaqa film bo'lsa, astoydil bar rejissyor o'zini ruhiyati va ssenariyga bog'liq bo'ladi. Aha, tushunarli. Yodgor Sa'diyevni filmlaringizga nega taklif qilmaysiz deb Jamshid so'radi. Endi Yodgor aka kuchli aktyor, vaqti bo'lgan bir paytlar biz nima qilganmiz, o'to filmida o'ylab ko'rgandim boshida. Bunaqa sirlarni ochamiz deb. Men ham hozir ochaman. Yo'q, Yodgor akaga borganmiz, keyin endi baribir ikkilanishlar bilan borganman. Men baribir nechinay shiro rejissyor edim. To'g'ri tushyaptilarmi yo'qmi deb boshqa qilganman, lekin ularga borsa aniq taklif bilan borish kerak edi. Shu oxir o'ylab ko'rib, mana shu amplovada qilamiz deb borgandi to'g'risi. Vaqt masalasi juda qiyin deganlar. Keyin shu ssenariyga bir ikkita joylariga ham e'tiroz bildirganlar shu o'tovda. Lekin ishlash niyatim bor, mayli deganlar, shular chiqib ketganman. Keyin bizni katta probalar o'tkazib, o'zimga kerakli aktyorni topganman. Shunda premyerada kelganlar, ko'rganlar o'tov filmini. Keyin
nima degani dedi hali ko'chaga chiqqanda mana shu bolaga aytib qo'ygan xohlagan joyida meni poddirishkamda bo'ladi deganlarda shu film yoqqan ekan oxirida bari aktyorlar bitsalari qotdi men bo'lganimda bundan ham bizib tashardim rollarni lekin juda yaxshi munosabat paydo bo'lib qolgan boshqa filmlarimda o'sha amplovadagi bo'lmagan mani bir yomon odatim bor bo'lsa kerak hali juda yaqin odamim menga yaxshilik qilgan bo'lsa ham qarindoshim bo'lsa ham agar shu rolga boshqa odam mos bo'lsa o'sha odamni tanlaymanda o'shaning uchun bir ko'p narsalar bo'lgan shu odam bilan ishlab qo'ysam bo'lardi ba'zi bir aktyorlarni o'ylayman lekin kichkinagina bir xarizmasi yetmay qoladi o'sha joygada boshqa odamni qo'ysam to'g'ri chiqayotganini sezaman keyin olgandan keyin ko'pincha aytishadi aktyorlaringizni bu safar ham to'g'ri tanlabsiz deyishadi o'shaning uchun shu muhimroq deb o'ylayman feruza yozmoqda tarixiy filmlar ham olinglar iltimos hozir yoshlar ko'p kitob o'qishga ishtiyoqi yo'q yoshlarning hech bo'lmasa shu film orqali buyuk siymolarimizni bilib olisharmidi bu mening fikrim demoqda endi tarixiy filmlarda manimcha hozir shu tendensiya boshlandi hozir o'sha davlat dasturi darajasida lekin buni baribir birdaniga har bir siymoni yoritib tashlash noto'g'ri deb o'ylayman chunki buning uchun juda mahoratli rejissyorlar texnik baza kerak umuman o'zbek filmi hozirgi sharoitida ham masalan yo'ldan o'tgan odam o'zingiz ham ko'rgansizku bir aylanib ko'ring qanaqa ahvolda hozirda shu ahvol bilan shunaqa kontrastda masalan deylik shu Bobur haqida Amir Temur haqida olish hozircha to'g'ri bu gapni ko'pchilik rahbarlar ham aytishdi 18-19-yilda bazani mustahkamlash kerak ana undan keyin olishimiz mumkin dedi ba'zi filmlarga tushildi lekin o'ziga yarasha muammolari bor masalan 300-500 kiyim tiktirish kerak bo'ladi uni o'sha professionallari yo'qda masalan nimasidir kojadan nimasidir tangadan misdan boshqa narsadan hammasini qilib chiqish unaqa sexlarni o'zi yo'q nega tikuvchilar topilmaydi mana aynan mana shu filmlarda filmlarga liboslar tikadi bilasizmi manga aytishdi 25 yil davomida shu tarixiy kinoga shunaqa bir baribir e'tiborsizlik qildikmi deyildi shunaqa narsaga keldiki bu tarixiy kinoni oladigan kadrlarni o'zi qolmadi kinoda faqat rejissyordan iborat emasku masalan ikkinchi rejissyor man har safar aytaman man uyimda yotib o'ylab kelishim kerak man plashadkada yaxshi ishlashim kerak lekin kimgadir telefon qilib tashkillashtirib qayergadir kirib hokimiyat bilan gaplashib tok yo'q qishloqlarga tok olib kelib generator qo'yib unaqa narsalarni qilolmaymiz masalan o'shanga yarasha buni ishlaydigan odamlari bor ikkinchi rejissyor bo'lasiz juda aktiv odamlar bo'ladi shulardan adashmasam 3 odam qolgan butun o'zbek film tasavvur qiling 15 film olmoqchi shu 3 bo'lishib olishingiz kerak yoki bo'lmasa yoshroq bir student bolalarni qo'yasizda shuni bir jazirlab turgan yog'ga tashlab yuborishingiz kerak kostyumer ham xuddi shunaqa grimyorlar ham shunaqa yoki plyonkada masalan film olishimiz kerak bo'lsa mana shu Parizod filmi oxirgi o'zbekistonda plyonkadagi film hozir plyonkani zaryadka qilib to'g'ri joylashtiradigan odamlar ham yo'qda mana целый qayerga yo'qolib qoldi ular bular vaqtida oylik yemagan объем работы yetmagan laboratoriyamizda kerakli ximikatlar bo'lmagan boshqa narsalar bo'lmagan u ishchilar 3-5 oylab bessodержание отпускаlarga chiqib ketgan tushunarli demak so'ng yaratilayotgan filmlar qo'l uchida yaratilayotgandan darakmi bu yoki ularga ehtiyoj qolmaganligidan darakmi ulasiz qilish mumkin degan qanaqadir bir tendensiya paydo bo'ldida yangicha tendensiya lekin masalan uzoq bo'lmaydigan kostyumer grimyor yana kerak bo'lsa bir assistent bir kishini o'zi hammasini qilib ketadida masalan vaholanki rejissyor man uchun bir alohida tabiatli odamda художник по костюму u manga mandan ko'ra yaxshiroq his qilishi kerak shu rolni aktyorni personajni kiyim kechagini masalan oddiygina o'sha bir находка topish kerakki butun dramaturgiyadan kelib chiqish kerak lekin shunaqa odamlar hozir kamda masalan kiyintirib berishi mumkin sanoqli bor juda yoshi katta pensiya yoshlarida ulardan keyingi pokoleniya masalan yo'q ularni qanaqa tarbiyalash mumkin uni ish bilan ta'minlash o'zi qiyinda коммерческий kinoda bilasizki bitta studiya chaqiradi iloji boricha 10 kundan oshib подготовка qilmanglar deydi keyin bir 10-15 kun syomka qilinglar deydida butun gruppani tarqatib yuboradida masalan 40 kun ishlading shunga mani oyliging deydi gap necha kun ishlaganda emasku gap ideyada masalan siz deylik pepsi uchun masalan reklama ideyasini bersangizda 150 odamdan bitta sizniki o'tsa tenderdan bu juda kuchli ideya bo'ladi lekin siz buni
20 minut o'tirib top qo'ygan bo'lishingiz mumkin-da, sen 20 minut uchun pul olgan demaysiz-ku, to'g'rimi? Ideya xuddi shunaqa narsa, butun bir jahon kinosida baribir juda ko'p xudojinkilar boshqalar o'ziga yarasha nomi bor, ular bilan ishlashadi-da. A bizda o'qtin-o'qtin ishlanadi, ishlamaydi. Mana undan keyin birdaniga tarixiy kino bergandisi, bu odam hamma kitoblarni boshqatdan o'qib chiqish kerak. Ensiklopediyalarni, Wikipediyani, boshqani, foto, arxiv, to'g'risini aytganda shu ishlar qilinardi. Qorqo'yinda lola filmini ko'rgansiz, o'sha 19-asr oxiri, 20-asr bosh o'rganish uchun biz o'sha o'zbek filmni oldik, Go'zkino arxiviga kirib, o'zbek sart qizlari hammasini soch turmagi, boshqasi, kiyim kechagi, qarashi, nigohi, hammasini o'rganilganda, i anaqa boshqa personajlarniki ham o'rganilgan, o'zimizdan jadidlarnikini o'rganilgan. Bunga podgotovka paytida o'sha 2 oy davomida faqat shu bilan yashaganmiz. Mana mana shu narsalar qaytish kerak deb o'ylayman. Uning uchun prodyuserlar, masalan, kino ustida turgan odamlar dekabrda topshirishing kerak, mana tushding, tezlash degan bilan bo'lmaydi. Keyin o'sha lokatsiya deyiladi bizda. O'sha obyektlar deylik, masalan, Abdulla Avloniy haqida olmoqchisiz, Mahmud Xo'ja Behbudiy haqida olmoqchisiz. Deylik, Samarqandda nimadirlar bordir. Qo'qon qanchalik yangilanib ketdi masalan, oldin shetda olardik. Boshqa shaharlarda ham lokatsiyalar yo'qdi. Yoki o'sha poyez o'sha davrlik qatdan yurg'izasiz. Juda katta byudjet talab qiladi. Endi byudjet deb hammasi shunga taqalmaydi, lekin yo narsani yo deyish kerak edi. To'g'risini aytganda katta ikki tushli tarixiy kino qilib, o'shani bazasini yig'ish kerak. O'shani kiyimlari, o'shanda ishlagan odamlar hammasini yig'ib-yig'ib borish kerak. Undan keyingina yanada tarixga kirib borish kerak, chunki bitta katta simoni eksperiment qilib bitta rejissyorga berib, uni buzib qo'yib, keyin yana 20 yildan keyin yangi olamiz deish noto'g'ri narsa. Bugun dunyoni ko'radigan bo'lsa, ko'plab mamlakatlarda kino shaharchalar barpo etilgan, kino ijodkorlar bir joyda qaynaydi, katta-katta dekoratsiyalar quriladi. Tabiat bilan hamohanglik uchun juda ham katta imkoniyatlar yaratilgan. Balkim bizda ham shuni yo'lga qo'yish kerakdir. Nima deb o'ylaysiz? Shuni harakati bor hozir o'zbek kinosi. Endi harakati bor deyiladi, yillar osha shu gap. Faqat gap, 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 real, amalda hech narsa yo'q. Loyiha sifatida o'sha hammasini topshirishgan. Endi haqiqatda bizda kecha bir anekdot qilishdi-ku, nima de? Adashmasam shu telekanallardan birida yetishdi. Chet ellikdan so'rasam, "Mening ishim nima bo'ldi?" desa, "Garvardga borib keldim, boshqa joyga o'qidim, ishimni tugatdim" dedi. "Oting nima, onang nima?" hammasini aytib chiqardi. Keyin o'zbekdan so'rashadi, "Qalay ishlaring, nimaga erishyapsan?" desa, "Sekin-sekin" deydi. "Xotini yaxshi yurdim, bu nima qilyapti, ishlayapti?" desa, "Sekin-sekin." "Bola chaqalaringchi, o'tbetga joylayapsan?" "Sekin-sekin" deydi. Bu yomon narsa ekan-da, to'g'risi. "Sekin-sekin" deb biz qutulib ketamiz-da. Aslida masalan, o'g'lingizni 9-10 yoshidan shunaqa bir kitoblar berib, boshqa berib, intellektini oshirib borsangiz, o'shandagina 16-17-18 yoshida institutga kirsa kerak deb o'ylaymanda. Bizda ham shunaqa sekin-sekin degan narsa bor, lekin hozir zamon sekin-sekin reformalar zamoni, menimcha yaxshiroq bo'ladi. Azizlar, eslatib o'tamiz suhbatdoshlarimiz, demak, Temur filmining ijodkorlari, sahnalashtiruvchi rejissyor Nodir Mo'minov, uning debyut ishi. Azizlar, hamda ushbu filmning badiiy rahbari Ayub Shahobiddinov yana bir marta qo'shib kelsalar. Endi Temur filmiga qaytamiz. Temur filmi borasida bir nechta savollarim bor. O'sha savollardan oldin boshqa Facebook streamdagi savollarni o'qib beraman. Xurshid yozmoqda, soundtrack filmiga nega aynan Shahriyorni tanladingiz? Shahriyorni ijodi to'g'risi yoqadi. Ashulalari ham bir yaxshi. Men uni ana nimasi ham bor, Shohruh reper ukamiz, u yigitni ham ijodi zo'r, gap bo'lishi mumkin emas, yaxshi ijod qiladi. Umuman aynan Shahriyor ukamni mana shu ko'rardim shu ashidan soundtrackda ichida, и bunga debyutant qiz ham bo'lishi kerak edi, и qizlarni ko'plarini ko'rdik. Holanki Ziyodaxonda to'xtadik. Ziyodaxon bilan Shahriyor o'zbekcha soundtrackimizni aytishdi, ruschasini. Shahriyor
Saida i Dalir. Oldin Sahro guruhi bo'lardi. O'sha tennisalist yigitimiz Sah Dalir birgalikda ruschasini aytishdi. Qo'shiq soundtrack qo'shig'i o'zbekchasi ham, ruschasi ham adinkadnomi bir xil bo'lganda, anaqa so'zlari ruschada ham o'zbekchada ham ma'nosi. O'zbekchada qanday aytilgan bo'lsa, ruschada ham. Tinglovchi nima his qiladi qo'shiq aytganda? Shu vatanga muhabbat, vatanni shu himoya qilish, ota-ona. Qo'shiq so'zlarini kim yozdi? Ayolim Gulbahor. İki ijodkor bosh qotirib, demak bir narsa. Ruschaga bo'ladi bu yerda. Ertaga kech ish to'xtamaydi, shunisi yaxshi. Ruscha tarjimasini Rezida Ertman degan. Agar anaqasida adashib turgan bo'lsam uzr, Rezida degan o'sha oldingi birga azgina ijod qilgan hamkasbim bor edi. Rezida degan qizimiz, shu qizimiz menga tarjima qilib berdi ruschaga. O'sha tushuntirib berdim. Rezida menga mana shu musiqani har bitta anaqasiga moslab, o'sha anaqalarini to'g'irlab dedim. Rezida misol ayolimni ham taniydi, ular birgalikda ijod qilib turishadi. Keyin Gulbahorga yana ham telefon qilsin, yana ham senga to'g'rirog'ini tushuntirib beradi dedim. Shu bilan aloqa bog'lanishib, daskanani perevod qilib, o'sha o'zbekchasida qanaqa o'zbek odami tushunsa, o'zbekchani tushunmaydigan odam ruschasini eshitsa, xuddi o'zbekchani tushungandek ruschasini ham tushunib oladi. Tushunarli. Imijingiz Ravshan Namozovnikiga o'xshaydi. Ha, Ravshan aka meni okam bo'ladilar. Ravshan aka meni okajonim. Lekin Ravshan akamga o'xshagim keladi, faqat qo'shiq aytmayman. Mana shu Ravshan akamga o'xshagim kelgani uchun ham o'g'limni shu gitaraga o'rgatganman. Hozir o'g'lim gitara choladi. Shu Ravshan akamga o'xshagan chiroyli zo'r mana shu artist bo'lgin deyman. Lekin shu imijim va shu eskidan shu Yaponiyaga bir borganimdan keyin qaytib kelganimda chochlarim o'sib ketgan edi, chunki Yaponiyada parix mahir juda ham qimmat ekan. Jenga shu o'sha yerda yurib-yurib chochimni oldirmadim, o'sib keldi. O'shandan beri olib yuraman. O'shandan beri olib yuraman. Просто o'shanda kelganimda sizga soch juda ham yarashar ekan. Mana shu choch qo'yib yursangiz bo'lar ekan deyishgan. Shundan keyin men choch qo'yib, mana shu endi choch qo'yibman. Mana shunaqa imijga kirib yuraman. Tushunarli. Olsam yosh bola bo'lib qolaman. Shamsiddin Yusupov saqingizga gapirmoqda. Mashalloh ishga yuzaki qaramaydigan inson ekanda. Bunday fikrlaydigan rejissyorlar ko'paysa inshaalloh yaxshi bo'ladi. Degan fikr bandamizda. Va endi aynan Timur filmiga qaytamiz. Timur filmini treylerini tomosha qildim. Qaysidir ma'noda menda qiziqish uyg'otdi. Nima ko'p sonli tomoshabinlar ham qiziqib qolishiga umid qilamiz, qiziqishga umid qilamiz. Chunki bu yerda katta mehnat bor, sezilib turibdi mehnat. Mana boya gapirdik, o'sha aynan liboslar bo'yicha dizayner. Kimga murojaat qildingiz? Bari filmda ko'rinib turibdi, murojaat qilgansizlar. Sanobar Qanotova. Sanobar Qanotovani shu taklif qilganmiz, shu filmimizga birgalikda maslahatlashib. Shu qizimiz bizda o'sha Alisher degan birinchi boshlaganimizda Alisher degan yigitimiz bo'lar, familiyasi Xudojnik yigitimiz. Shu yigitimiz o'sha eskizlarni chizib, anaqa qilib o'sha yigitimiz bilan gaplashib mana qilganimizdan keyin Sanobar keldi. Men u qizimiz o'zi chevar qiz. Tikadi-da. Keyin shu bilan o'sha biza Afg'oniston anaqa qanaqadir Afg'oniston kompaniyasi bilan ham birga hamkorlikda ishlaydigan qiz, o'shalarda ichida yuradigan qizda bu qiz. Keyin shu qizimizni taklif qilib gaplashganimizda shu 1-2 kun menga muhlat beringlar dedi. Eskizlarni chizib keldi. Shunda birgalikda ko'rib, bizaga juda ham ma'qul keldi. Shu bilan uyoqdi kiyimlar tikishni boshladilar. Shapkasi bormi, nimasi bo'lsa hammasini shu anaqa tikib, tikib treylerda ham ko'rsatilgan. Bularni o'sha juda katta aktyorlar kelishdi-da. O'sha Jeki Steven Spielbergga Indiana Jonesda o'ynagan turist filmida
Johnny Depp bilan, Angelina Jolie bilan filmlarda o'ynagan aktyor, endi Rossiya kinosida ko'p o'ynagan. Menga ham masalan qiziq bo'ldi-da, qanchalik birinchi ishlar shunaqa Sayat ismli, ularni bilasizlar, endi Reketir filmini qanaqa popularni, u Markaziy Osiyoning eng hit kinosi aktyori deyiladi. Shularni chaqirib tashlashdi-da, masalan, men o'zim ham kelib plashatkaga kelsam, shunaqa katta aktyorlar yuribdi-da, masalan, ba'zida o'zimiz ham chaqira olmaymiz. Bemalol qo'rqmasdan ishlayaptilar, boshqa qilyaptilar, keyin norozi ham bo'lishmadi-da. Men bir ularning bir ichki disiplinasiga ham qoyil qoldim. Shu masalan, Jijekinni Moskva shahridan uchib kelish kerak edi. Bular o'sha samolyot aeroportlar hammasini o'lchab chiqishdi-da. U Moskvadan Kaliforniyadan. Kaliforniyadan Moskvaga, Moskvadan bu yoqqa kelyapti-da. I Toshkentga kelganda 2 sutka vaqti bo'yapti-da. Uni 2 kunlik syomkasi bor. Keyin ovozini yana qayta chaqirish imkoniyati kamroq edi. Bari byudjet qanaqadir siqilgan bo'ladi. U azbuchkasini yopib ketish kerak. Tushunasizmi? Syomkaga tushib taxminan kerakli dubllarni qo'yib turib, azbuchka qilish kerak. Shuni ulgurarmikin dedim. Shunaqa raspredeleniya qilindiki, o'sha samolyotdan shunday olib kelindi. Syomkasini qatga turib o'sha qoldirildi. Xonasini ko'rsa, plashatkaga keldi, sirasi informatsiya berildi. Gaplashib oldilar, boshqa qildiladi, katta-katta epizodlar olinib, boshqa qilib, ertasi kuni ham shunday olindi-da. Azbuchkaga motor stop deyishi bilan fayl azbuchkaga ketyapti, ular tayinlab turibdi, kelib azbuchka qilib, o'sha yerdan registratsiyaga olib ketishdi-da. Men keyin so'radim, Igor dedim, mana shunaqa grafikiz juda desa, meni без разницы, мне главное работа dedi. Вы меня не бойтесь dedim. Я 4 часа посплю dedi, этого достаточно dedi. Keyin yana bir nima anaqa ham qildi, masalan bir xilladali kinoda hali ichkilikler ham bo'lib qoladi, nima narsa deyishadi, shu rus odami yani qo'yniga deb qo'yib berishdi-da, shu qilib boshqa xonada tugashidan ozgina oldi. O'sha kishi ko'zi uchimda ichdi boshqa qildi, bu meni robota dedi-da. O'shani bittasiga ham kerakmi, narsa aytganda Jijekinga. Vaholanki bari shuni ozgina yetib ketish kerak. Kerak bo'lsa mana shu o'zimizdan Alixan ham masalan suflyorda ishlayapti-da, masalan o'ziga ham bu pretenziyani aytdi. Men dedim, kinoyimni zvuk rejissyorlar yetardi, ba'zi bir shumlarni shunda o'zidan olib oldik, chunki jimjitlik bo'lar ekan plashatkada dedi-da. Shu narsa hamma joyda shunaqa deb o'ylardim. Keyin qarasam plashatkada hamma joyda suflyorsiz ishlashmayan, bular asablari buzilayotibdi. Tayinlanaylik davom bizni. Bu endi nimaga aytayotganim, baribir kinoni rivojlantirish kerak bo'lsa faqat o'sha texnika yo'q bir narsa deb emas, bu ssenariyni o'qish muammo emas, yodlash muammo emas, bu shu osh tuzi nonida masalan kasbini eng muhim qismi deb. Shu aktyorlarni ko'rib men qoyil qoldim, birorta suflyor so'raganim yo'q. Tushunarli, o'zbek urf odatlari mujassamlashtirilgan ingliz tilidan film olish niyatlaringiz bormi deb aytdingiz? Endi olish kerak, o'zi aynan bir xilladan milliy kino deyishadi, ko'pincha folklor aralashgan bo'lsa kerak deyishadi, lekin o'zi yaxshi kino hayotiy kinoda. Men hali ko'pincha aytardim, chet ellik kinosini ko'rsanglar yaxshi kinoda o'zbekcha narsasi bo'ladi desam, ko'pincha kulib yuborishadi. O'zbekcha bo'ladi bu desam, nimasi o'zbekcha? Yo'q deydi, xohlagan sovuqdan sovuq yevropeyets bitta fikrli degan odamnikini ko'rgin. Agar yaxshi ko'pincha festivalning kino bo'lsa, ichida bilasizmi, oddiy bir haqiqatni ochib keladi-da, hayotiy narsa bo'ladi, oxiri oilaga taalluqli narsalar bo'ladi. Kechagina Turkiyada ham bitta kinosini ko'rdim, shu Chujaya degan kinoni. O'shani shunday ko'rsangiz, u ham o'zbekcha bo'lyapti. Yevropali filmniki ham o'zbekcha, ya'ni ota-bola munosabatlari, boshqa narsalar ichidagi bir mehr bor-ku, o'sha narsani his qilish. Mana shuni o'zbekona o'zimizanikini qanday bo'lsa o'shandayligicha faqat juda sifatli qilib, juda ichki bir sifatini to'g'rilab, ichki bir dunyosini ochib bersangiz, hech qanaqa yolg'on aralashtirmasangiz, butun dunyoda o'zbekni tanib olish holatda. Uning uchun albatta yuzidagi bezakdan foydalanish shart emas. Hayotiyligiga e'tibor berish kerak. Shunda menimcha o'sha ingliz tilida ham to'liq ko'rishadi shu film. Men shu bizdagi ma'lumotlarga qaraganda uzr gapim. Temur filmini hozirgi savolga ingliz tilida deyishganiga men qop ketmasin, men gapirib qo'yay. O'zbek tilida bo'ldi, rus tilida bo'ldi sinxronni. Men boshida o'zi 3 tilda qilaman deb yurardim. Afsuski, ingliz tilida bizda dublyaj aktyor anaqalarimiz yo'q ekan. Shunga
bo'lmadi. Qaray, muammo ketgan muammo. Chetga borib qildiray desam, bu men hozirgi ishlatgan byudjetimdan ham ko'proq byudjet ketar ekan. Buni dublyaj qildiraman desam chetda. Shuning uchun xudo xolasa kelgusi kinolarimizda ungacha yaxshi o'sha ingliz tilida ravon gapirib, o'sha biz aksent, shunaqa aktyorlarimiz, boshqalar o'sha dublyajga kelib, anaqa qilishadigan bo'lsa, kelgusida obязательно men bu narsani qilaman. Chunki men birinchi filmimni 3 tilda qilmoqchi bo'lgan. Aktyorlarimiz bormi bizda? Aktyor rus tilida, mana rus tiliga dublyaj Shahzoda Matchonova. Yo'q, mana Shahzoda Matchonova yaxshi rus tilida gaplashishi hamma yo'g'i zo'r. Mana dublyaj rejissyorlari bor-ku, shularga borib men kinoyimni dublyaj qilmoqchiman. Ruschada desiz, bu muammo dedi. Nimaga muammo desam, aksent bilan gapiradi dedi. И o'sha sanoqli odamlarda aytib, mana mashhur odamlar biz aksent gapiradi dedi. Bizda mana shunaqada muammo. Muammo rejissyorini o'zi ham ingliz tilini juda puxta bilish kerak. Puxta bilish kerak. Bu endi bizda hozir muammo, hozircha muammo. Lekin kelgusida mana ishchanim aktyorlar bari o'rganishyapti, masalan, hadislar ingliz tilida. Hadis maladez, yaponcha ham gapiradi u. Ko'p aktyorlar endi hozir kerak shu ingliz tili. Ko'pincha anaqa bo'lardi, hali futbolda ne transfer bo'lmaydi, zo'r o'yinchimiz deydi-da, bundoq qarasang, adashmasam shu Jasur Hasanovdan yo qaysi bir qaytib kelganda nima deganidi? Boshqa futbolist bo'lishi ham mumkin, lekin shu Qatarga ketganda kun davomida zerikib ketardi dedi. Chet tilni bilmayman dedi. Yonimga qo'shimcha tarjimon olib, butun mashg'ulotlarni olib yursam, ularning nimasida yo'q ekan. Ozmoz ingliz tilida bilish kerak ekan, trener ingliz tilida gapira bo. Shunaqa qilib yarim yil, 5 yil yashagan deb o'tganda, chunki til bilmasangiz qiyinchilik bo'ladi. O'shaning uchun har bir sohada bor ekan-da, mana sportda ham, endi kinoda ham bo'lish kerak. Ertaga ingliz tilida ishlaydigan rejissyor kelsa, shunda casting qilganda ozgina o'zini tilida gaplashib olsa qanday maza qiladi-da, to'g'risi. Menda ham Koreyada bir qo'shma proyekt qilish imkoniyati bo'lib turganida, o'shanda butun koreys aktyorlarni, kataloglarni hammasini berishdi, boshqa qildi, keyin men ingliz tilida rosa qiynalib gaplashdim, undan ko'ra o'sha prodyuser gaplashsin dedim-da, bilib turibdi, men endi maktab darajasidan yuqoriroq-u, lekin bemalol terminlarni ishlata olaman. Ki oxirgi gapi baribir unaqa katta savmesni proyekt qiladigan bo'lsa, rejissyorlarni yaxshilab baribir qo'shimcha o'qib olsang. O'zim xijolat bo'ldim-da, men ustimda ishlayman-ku, lekin katta bir period pauza bo'lganda bari ingliz tili bilan gaplashadigan odamman. Ingliz tilini faqatgina shu gaplashib tursangiz, boshqa qilsangiz kamalroq bo'ladi deb o'ylayman. Azizlar, siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar, biz bir nuqtada uchrashamiz. Uchrashdik bu kameraning streamlarida, Facebook Live va suhbatdoshlarimiz Temur film ijodkorlari bo'ldi. Demak, premyera 24-avgust kuni azizlar. Bugungi stream qamari uchidan patr bo'ldi Temur film haqida. Biz keyingi streamlarda albatta batafsilroq to'xtalamiz. Menimcha treylerdan shaxsan menda shunday fikr tug'ildi. Bu film haqida ancha gapirsak bo'ladi, hali ochilmagan demak joylari ko'p, gapirilmagan gaplar ko'p va keyingi streamlarda biz yana bu haqda suhbatlashamiz sizlar. Yana uchrashamiz. Fikrlar uchun minnatdorchilik bildiraman.